Qalay, yoqdimi kino? Ha, yoqdi. Aynimi? Alo. Menikidan telefon qilyapman. Nega telefonni ko'tarmaysiz? Tez yetib keling. Qapqaz boraman. Zo'r ketishim kerak bo'lib qoldi. Erta ko'rishaylik, xo'p? Tinchlikmi? Keyin tushuntirib beraman. Assalomu alaykum. Singlim, bir haftadan beri telefoningizga qo'ng'iroq qilib, sizga tusha olmaymiz. Oyingiz bir haftadan beri shu o'tadi. Kunlik to'lov xarajatlari bor. Mana bu to'lov qog'ozi 30,000 AQSh dollari. Ertagacha to'lovni amalga oshirmasangiz, oyingizni chiqarib olishga majbur bo'laman. Bu xususiy klinika bo'ladi singlim. Yo'qmi? Ozgincha ham chiqmaydi. Mayli, rahmat. Endi shuncha pulni qayerdan olaman? You need people like me so you can point your fucking fingers and say that's the bad guy. Welcome to Hawazimga. I'm Maga. I'm from Bar. Shundan chiroyli qiz ne yig'lab o'tiribdi? Yo'lingizdan qolmang, nima ishingiz bor? Ayo. Shunchaki chiroyli qizlar yig'lasa chidolmayman-da. Nima bo'ldi? Onam kasal, pul kerak, 30,000 dollar. Topib bera olasizmi? U uylarni sotib to'lamadingmi? Qanaqa uy? O'zi ijarada yashasak. Uning uchun nimalarga tayyorsan? Hamma narsaga. Hozir. Menga qara xunasa. Agar xolaga nimadir bo'lsa, kallangni olaman. Tushundingmi? Tushundim, akajon. Amon ol. Shart emas, o'z operatsiyani to'lab berdi-ku. Ol. Oying dorilarga ishlatasan. Evaziga nima qilishim kerak? Hamma narsa. What you gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices, Dolce and Gabbana, Fendi and Adana. Layla, hali sen kelmoqding. Rahmat. Kelur. Bugundan shu yerda yashaysan. Men hamma pulingizni qaytaraman. Qarzing katta. Men qiz bolaman. Gunohos tug'ilding. Kimdir kulib, o'pib ketdi. Bu yerda kimdirlar yonib, kuyib ketdi. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже.
Mashinamni ko'rib kelsam maylimi? Borib kel. Mashinani kalitini bering. Men mashina haydashni bilmayman. Unda bolalarni chaqiraman. Qayerga qolib qolding? Telefon qilaman, telefonlaring o'chgan. SMS yozsam javob bermaysan. Gapir. Nomerimni o'zgartirdim. Hozir shoshilib turdim-da. O'zimizga telefon qilaman. Kechiring. Yaxshimisan? Kim? Hech kim. Olib ketchi. Hali menga xiyonat qilyapsanmi? Bu qancha kimmi? Kim bu? Senga qilgan yaxshiliklarimga javobing shumi? Hozir onangni ko'rsataman men seni. Sen fohisha qilib menga xiyonat qilyapsanmi? Sen oddiy qulsan! Qul! Tinchlikmi? Rangingda rang yo'q? Qarang unga. Voy, nima bo'ldi senga? Tinchlikmi? Yordam bering menga. Voy, iflos. Shunaqa ham uradimi? Ablah. Qutqaring meni, opajon. Bo'ldi, men senga o'zim yordam beraman. Senga faqat yordam beradigan odam Oybeka bo'ladi. Men seni hozir yo'llarga olib boraman. Chiroyli bo'lib kiyinib olgin, xo'pmi singlim? Tura qol, ketdi. Ke asarim, kira qol. Sharmanda qilma, o'tir. Savdor. Zo'r narsa ekan u, ha? Aytganicha bor ekan. Sizlarga xalaqit bermayman. Sardor aka, biz bunga kelishmagandik-ku. Buni xiyonat qilishdan oldin o'ylash kerak. Nima deyapsan, Qanjiq? Yur men bu yoqqa. Sardor aka, Sardor aka. Xullas, san olib ketgan ekan. Narsalarni yig'ib ketamiz. Bo'tga nima keldingiz? Ko'rib qolsa yomon bo'ladi, o'ldiramiz. Narsalarni yig'ishtir bu tez-tez. Xush kelibsan. Birovning uyida nima bor ekan senga? O'ldirib qo'ydim. Yur. Endi nima qilamiz? Samarqandga ketamiz, qo'rqma. Oyimchi? Oyingga olib ketamiz. Shef. Zo'msiz nima bo'ldi? O'zi keling. Qani? Voy manjalaxi. Nima bo'ldi, shef? Sotraseniya bo'ldim shekilli. Men qarab turibsan, bor topani meni. Ketasan? Ketur. Shu bilan endi baxtli bo'laman deb o'ylayapsanmi? Ey ahmoq qiz, qara buni basharasiga. Bu seni sevganidan emas, nafsini jilolamayotganidan orqangdan yugurib yuribdi. Birovlarning tegidan chiqqan qizni boshiga uradimi bu? Olib borib nafsini qondirib bo'ldi. Fohishadan olib fohishaga soladi seni. Bunga onasi o'pmagan qiz kerak.
Buni ota-onasiga ham men olaman degani bilan ota-onasi qarshi bo'lib turadi. Ey ahmoq, poklar uchun. Sandagilar, mandagilar uchun. Ketsing ketur. Lekin bir kun barib qaytib kelasan. O'shanda itga ham kerak bo'lmaysan. Shu gapimni esingdan chiqarmang. Ketsang, orqaga yo'l bo'lmaydi. Onam kasal edi, pul kerak edi degan bahonalaring bu sani muammolaring. Bu uchun sen bir umr fohisha bo'lib qolasan. Bir kun ko'tingga shunaqa deb qaydiydi, borishga joy topa olmay qolasan. To'g'ri aytyapti. Masklar osmoqni. Mani kechiring. Qafas ochilib ketarmikan?